Assalomu alaykum, hurmatli san'at muxlislari. Siz yana professor Abdulhaq Abdullaev shaxsiy saytidasiz. Hozir men sizlarga O'zbekiston tasviriy san'atini jahon tasviriy san'atiga ko'targan shaxslardan biri. Benazir chehralari chizadigan Abdulhaq Abdullaev to'g'risida gapirmoqchiman. Endi 20-asr O'zbekiston tasviriy san'ati deganda uni Iskandar Ikromov, Ural Tansiqboyev, Chingiz Ahmarov siz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ana ularning ichida Abdulhaq Abdullaev o'ziga xos o'rniga ega. Endi men Abdulhaqni bu Абдулхакана жажда прекрасного воспоминания, кстати, выступления деген китабы. Узбекистанда кита ерек санат шунас барады. Битасы Абдулхай Умаров, у кишко прав Чингиз ака торс язарды. Икинсы Талаб Махмуды. Мен Талаб ака фан доктор буган, профессор буган. У киши Абдулхак ака торс язарды. Мен ошо Абдулхак ака ijodi bilan tanishish men uchun bir juda ham san'atni katta olamini ochdi. U kishi juda ham o'ziga talabchan bo'lgan. U kishi mana shu O'zbekistonni 20-asrda yirik aktyor, shoir, davlat arbobi hammasini portretlarini juda iste'dod bilan, talant bilan chizgan. U kishining talabchanligi to'g'risida bitta faktni aytmoqchiman. Abdulhaq aka ustozimiz Hamid Sulaymonning portretini chizishga roziligini oldi. Haftani ma'lum kunida kelib, ustoz Hamid Sulaymon turardi. Abdulhaq Abdullaev u kishini o'ziga qarab rasm chizardi. Bir kuni Hamid Sulaymonning rasmga rasm olinayotganda u kishi 70dan oshgan edi. 40 yoshlikdagi bir ajoyib yigitlik fotosi chiqib qopti va olib kelib rassom stolini yoniga qo'yib o'zi turibdi. Keyin Abdulhaq so'radi, bu nima desa, bu mening 40 yoshimdagi fotoyim, mana qanaqa yigit bo'lganman desa, Abdulhaq aytdi, bu yigitcha men hozir ko'rmayapman u deb. Endi odamni 40 yoshdaligi 70 ga borganda nima qilmaydi, keyin bir kuni o'sha kinochilar saroyida noyob qoraqalpoq haykaltaroshi Joldasbek Qutmurodov ko'rgazmasi bo'layotgan edi, juda ham ajoyib ko'rgazma edi. Shunda Chingiz aka Abdulhaq aka gaplashib turdik-da, keyin birdan Chingiz aka Abdulhaq aka aytib qo'ydi, sen shu Abdulhaqni portretini chizmaysanmi dedi. Keyin Abdulhaq aka bir manga tikilib turdi. Man chizsam ustaxonamga kelib turasizmi dedi. Endi men uchun kutilmagan edi. Endi ustoz Chingiz akani hurmati uchun xo'p deb qo'ydim, lekin u paytda men bilmasdim bu haliga rasmga tushishim qancha turish kerak, qancha vaqt kerak va xo'p deb men bordim. Manimcha bahor edi, lekin yoz ham bo'ldi, kuzga yaqinlashdi. Abdulhaq aka hatto o'sha portretda odamni holatini topish uchun ham juda ko'p izlanardi. Shu ancha izlanishlarda har borganimda qoralama qilardi. Keyin o'sha mana shu ishchilar shaharchasi degan joyda u kishini uyi bor edi, xonalarida ko'plab o'zini portretlari bor edi. Keyin u kishi aqlli gaplar, mutafakkirlar asarlarini yaxshi bilar edi. Keyin rassomlarni asarlaridan juda ham yaxshi majmuasi bor edi va har bitta rasm olishdan oldin juda ham izlanar edi. Keyin nima qilardi, keyin bu Abdulhaq Abdullaev ijodiy yondashuv taomili to'g'risida akademik Burmakov aytdi: Abdulhaq aka меня научил, что важно в искусстве.
Мәйтем, нәмә дигән, дисәм, бер көн дидем, мен бер адам рәсемгә турышка разылыгын алып келдем, ләкин мен келеп отыргымчә һәмме дусларым ун якын җайдан җайны эгәләп алды, менгә җай калмапты. Шунда Абдулхакка барады, нәмә хафа булыпсам, менгә яхшы җай калмапты дисәм, сәнгатьтә у якын узак, яхшы яман җай эмас. U odamni san qay darajada qanday qilib tasvirlashingda dedi. Mana shu menga saboq bo'lgan dedi. Va Abdulhaq aka ko'plab yoshlarga, ayniqsa Roza Choriyevga, Rahimjonga, boshqalarga shu mahorat sirlarini o'rgatgan. Undan tashqari ko'pchilik u odam bilan bevosita uchrashmagan bo'lsa ham u kishini chizgan asarlaridan juda ko'p narsani o'rganish mumkin. Umuman Abdulhaq Abdullaev O'zbekiston tasviriy san'atida juda ham katta iz qoldirgan va ana shu 20-asr o'zbek ziyolilarini eng zo'rlari kimlar desa, mana shu Abdulhaq akani shu Abdulhaq Abdullaev Jazda prekrasnogo degan albomida, mana shu yerdagi kitoblarda mana u kishining eng oxirgi juda ajoyib portretlar turkumi bu Alisher Navoiy to'g'risida bo'ldi. Keyin u kishini rasm chizmagan eng yirik o'zbek ziyolisi deyarli qolmagan edi. O'sha Oybek yozuvchi Oybekdan boshlab boshqa yozuvchilar va oxirgida o'sha oxirida shu O'zbekiston qahramoni Abdulhaq Abdullaev va mana shularning ichida mani to'g'rimda ham mani rasmini chizgan bu rasmni san'atshunoslar juda ajoyib bo'lgan dedi. Endi men rasm qanaqa bo'lganligini bilmayman, lekin o'sha paytda hali Hamid Sulayman fotoda ko'rsatganga o'xshab men yosh bo'lgan ekanman. Umuman kimki tasviriy san'atni yaxshi bilaman, unda portretni yaxshi bilamanki o'zbek ziyolilari gullari kimlar bo'lgan, mana shu 20-asr O'zbekiston san'ati madaniyatiga taraqqiyotiga kim hissa qo'shgan bilmoqchi bo'lsa, bu Abdulhaq Abdullaev chizgan portretlarni ko'rish shart. Agar shu Abdulhaq Abdullaev portretlarini ko'rmasa, o'zbek xalqining qalbini, uni ziyolilarini, gullarini bilish qiyin. E'tiborlar uchun rahmat, salomat bo'linglar. Kimga ko'rsatuv yoqgan bo'lsa like bosasizlar va shu turkum ko'rsatuvlar yoqsa obuna bo'lsanglar bilim doiralaringiz kengayadi deb o'ylayman. Salomat bo'linglar.